Hürmetli vatandaş, dersimizi davamlaştırırız. Bugünkü İslam 2019 yıl 4. ayı 6 hafta şembe. Endiki mavzumunda NATO, Şimali Atlantik Ahdi Teşkilatı kurulup 70 yıldan keyin an'anaviy daireden çıkışımız gerek mi? Degan meseleni o'ylashga to'g'ri keldi. Mavzuda xabar 4. ayning 5. kuni Amerika ovozidan Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Washington. Amerika Qo'shma Shtatlarining muavin prezidenti Mike Pence chorshanba, Cheslav 3. kuni NATO qurilganligining 70 yilligini xotirlash faoliyati yig'inida Amerika bilan birlikda boshqalarning yoki boshqa davlatlarning Jungoning bosh ko'tarishidan paydo bo'lgan xarajlarga qandoq taqobil turib, erkin echib etilgan Hindi Tinch okeani rayonini qandoq qo'llash masalasini texnik ko'p o'ylanishga murojaat qildi. NATO Washingtonda yig'in echib o'tdi. Washingtonda NATO'ning ochgan yig'iniga doklad nutq so'zlagan Amerikaning muavin prezidenti Mike Pence nima deydi diqqat vatandoshim. Amerika bilan birlikda boshqalarning, ya'ni boshqa davlatlarning Jungoning bosh ko'tarishidan paydo bo'lgan xarajlarga qandoq taqobil turib, erkin echib etilgan Hindi Tinch okeani rayonini qandoq qo'llash masalasini texnik ko'p o'ylanishga murojaat qildi. Muavin prezident Mike Pence'ning Osiyo Tinch okeani rayoniga texnik ko'p diqqat qilish to'g'risida so'zlagan nutqi tahlilchilarning diqqatini qo'zg'adi. Şimali Atlantik Okean Ahdi Teşkilatı 20. asrning 40-yillarda qurilgan. Bu teşkilat Sovetlar boshchiligidagi Sharqiy Yevropa davlatlar guruhiga, ya'ni Varshava shartnomasiga a'zo davlatlarga qarshi turishni bosh prinsip qiladi. Bu teşkilat dastlabda 12 davlat qatnashgan. Hozir navbatda a'zolar ko'payib, NATO'ning a'zosi 29 davlat a'zo bo'lib qatnashgan bir zo'r tashkilotga aylandi. Buningga NATO qatnashgan davlatlar Amerika bilan Kanadadan boshqasi hammasi Yevropa davlatlaridir. Sobiq Sovetlar yemirilgandan keyin NATO'ning muhim nishoni Rossiya kengaymichiligini cheklash, Yevropani qo'g'dashdan iborat bo'lgan edi. Muavin prezident Mike Pence tabriklash nutqi so'zlaganda NATO'ga a'zo davlatlar Fransiya bilan Angliyaning Janubiy Jungo dengizi va Hindi Tinch okeani dengiz yuzida yo'l qo'ygan erkin qatnash faoliyatiga rasmiy erkin qatnash faoliyatiga qatnashganligiga rahmat aytdi va NATO'ning Amerika bilan birlashishni ko'rsatishini umid qildi. Tayvan Chongqing Universiteti Strategiya va xalqaro ishlar tadqiqot institutining yordamchi professori Lin Yan mundaq dedi. Amerika strategik jihati Yevropa davlatlarining Hindi Tinch okeani rayoni faoliyatiga qatnashishni bak arzu qildi. Lin Yan mundaq ko'rsatdi, arzu qilish Amerikaning strategik ko'z qarashidan keladi. Lin Yan yana mundaq ko'rsatdi, NATO agar Osiyo Tinch okean faoliyatlariga qatnashadigan bo'lsa, hech bo'lmaganda vosliq bo'lsa-mu Rossiyani cheklaydi. Janobi Tayvanlik Lin Yan degan Xitoy. Xitoyda. Kesprach. Xitoyda. Nima ish qadimamizlar? Hozir biz boshda nima dedik? NATO yig'ilishdi Washingtonda. Buni da Jungoning bosh ko'targanligi sababli va bosh ko'tarilishiga har qaysi davlatlar Amerika bilan birlikda taqobil turishdi va qanday taqobil turishdi muhokama qilish yig'inida Amerika Qo'shma Shtatlarining muavin prezidenti Pence shunday so'zladi. Mayadama Tayvanlik Lin degan Xitoy nima deydi? Hech bo'lmaganda vosliq bo'lsin Rossiyaga taqa. Ko'rdingizmi Xitoy?
Gep Cungo'nun baş götürüşü doğrusu getip olsa bu işi Rusya kaldı. Lenin yanımızda dedi. Tayvan boğazı meselesi biz daim deydiğen tuttunuz, birleşip hareket kılacağın meseledir. Şimali Kore'nin o tarafı da seyrettiniz. Japonya'da şarkı deniz. Tayvan boğazı Canubu deniz. Tuttunuz birleşip hareket kılış bu aşkarı bir ahval. Eğer harbiy parxotla Canubu denizge kiradigan bolsa, tuttunuzga ham ta'sir ko'rishsiz. Eğer Asya Tinch Okean rayonida Amerika bilan Jungoning to'qnashishi emas, balki texmi yiroq, texmi ko'p to'plashgan, texmi ko'p kuchlar birlashadigan boshqa bir tangpunlikni paydo qilishi mumkin. Balki Lenin degan Xitoyning tavallaqtayning tahlili. Şimali Atlantik Okyan Ahdi Teşkilatı'nın başlığı yani katibi Strindberg, Amerika Koşmuş Ştatlarının Devlet Meclisi'nin notok sözlüğünde konkret aldı. Cumhur ve Rusya tehditini eğizge aldı. Lekin ta'kidlab mundaq ko'rsatdi. NATO yeni harbiy tayyorliklar musobaqasini qo'llashmaydi. Ve yeni soğuk münasebetler uğraşını mı oylaşmaydı. Siyaset. Şuna bulduğu vatandaş. Şuna bulduğu. İnkas. Komünist Partiyanın Yavuz mahiyeti gazırlaştı. İnsaniyet 3. Dünya vuruşuğa döş keldi. Şuna tuşun açqandan keyin bilgan xabarga yazgan inkas, aşiken bir inkas yani. Bir inkasını misal qilib sizlarga ko'rsatdim. Demek ki senlerde olsun, 4. ayın 3. gün çarşambada Amerika'da 29 devlet azab olan NATO, Şimali Atlantik Ahdi Teşkilatı yani her bir teşkilatın vekilleri yoki katibi kelip Amerika'da NATO'nun yığınını açtı. Bu isimlerde olsun. 2019 yıl 4. ayının 3. günü.